Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi darsimiz qaychi va tarok yordamida sochni qirqish. Hurmatli tinglovchilar, bugungi mashg'ulotimizning mavzusi qaychi va tarok yordamida sochni qisqartirish. Hozir biz 15 santimetrli qaychidan foydalanamiz. Avval qaychini sochlar orasiga tiqib olib, taroq bilan ko'tarib olamiz. Va asta-sekinlik bilan qaychilash jarayonimizni qisqartirib boramiz. Qaychi va taroq muvozanatini bir xil ushlashga harakat qiling. Qaychi taroq bilan ishlash davrida quloq chetlariga ehtiyot bo'ling. Bo'yin qismida sochni olish uchun biz mayda tishli taroqdan foydalanamiz. Soch olish jarayonida supurgich bilan sochni namlab turishimiz kerak. Quloqning atrofini qaychilayotganingizda quloqni kesmaslikka harakat qiling va qoidalarga rioya qiling. Ya'ni quloq chetini tekislayotganingizda quloq ustini bosib, sal chetga surish ikki barmoq bilan. Endi quloqni orqa tomonini qaychilash uchun quloqni ozgina qishaytirasiz. Bo'yin qismida sochlarni qaychi uchida qirqib chiqamiz. Hurmatli tinglovchilar, qaychilash paytida o'rta barmog'ingizning qaychi tagida bo'lishi shart. Teriga ziyon yetkazmaslik uchun qaychini ostiga barmoq qo'yib qirqamiz. Mayda tolalarni tarab churamiz. Sochining yon chekkalarini qaychilab oldik. Endi esa ensa qismi, ya'ni yuqori qismiga o'tamiz. Sochlarni barmoq ostiga qistirib oldik. Eng kalta soch tolasiga moslab qirqib chiqamiz. We'll be right back.
Mana shu yo'nalishda sochni yuqori qismini ham qaychilab qirqib chiqamiz. Oldin notik soch tolalarini tushovka yordamida tekislab chiqaramiz. Bugungi mahsulotimizning qaychi va taroq yordamida soch olishimiz o'z yakuniga yetdi. Shuning bilan keyingi darsda ko'rishguncha xayr.